Avtomobil oynasining tusini o'zgartirish, ya'ni qoraytirish uchun ruxsatni tegishli sayt orqali olish mumkinligini haydovchilar yaxshi bilishadi. Ruxsatnoma QR kodli elektron sertifikat bo'lib, to'lov to'langan vaqtdan boshlab 2 soat ichida va 1 yil muddatga beriladi. Hukumatning tegishli qaroriga ko'ra, avtomobil oynasini maxsus ruxsatnomasiz ham qoraytirish mumkin. Qay holat va qanday tartibdaligi xususida hozirgi lavhada ma'lumot olamiz. Endilikda ruxsatnomangiz bo'lsa, avtomashinangiz oynasini bemalol 100%gacha qoraytirishingiz mumkin. Bu uchun hech qanday javobgarlik belgilanmagan. Majburiy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 126-moddasiga ko'ra, sizda ruxsatnoma bo'lmasa hamda tonirovka ko'rsangiz javobgarlik bor. Ammo ruxsatnomangiz bo'la turib, yorug'lik o'tkazuvchanligi 30%dan kam bo'lsa ham, sizni javobgarlikka tortishga hech kimning haqqi yo'q. Bu ruxsatnoma bo'lgandan keyin Gayi umuman tekshirishga haqqi yo'q, ruxsat ko'rsatgandan keyin. Lekin nu baribir tekshirib, baribir bitta anaqa topiladi-da o'shaning uchun. Bo'lgan 30%ga bo'lgan, o'sha ruxsatnomaga bo'lgan, ha, 1 yillik. Lekin protsent yuqori chiqqan uchun jarima maydonchasiga ketib qo'ygan. Masalan, biz ruxsatnoma olgan joyda o'sha o'zini tekshiruvchi anaqalari bilan tekshirganda, ularniki foizi to'g'ri chiqadi, gayilarniki 2-3-5%gacha o'ynatib ko'rsatadi-da. Bizaga o'shaning uchun menga 2-3 marta bo'lganda, keyin biz olib borib tekshirtirganmiz, bizaga o'sha o'rnatib berganlarniki to'g'ri chiqdi. Gayilar keyin indashmagan. Shuni soy zurgan ma'qulroq. Yomg'irlarda haydash qiyin o'zi, kechasi qiyin. Shoferda o'ziga qiyindi. Jarima bor, nimaga 100%ligiga jarima bor? Agar ruxsatnoma bo'lsa, mumkin. Lekin ruxsatnoma bo'lmasa, mumkin emas. Yo, endi baribir yozishadi, ko'pincha gaylar yozishadi. Tonirovka ko'rishga ruxsatnomangiz bo'lsa, endi tonirovkani bemalol 100%lik qilib ham urishingiz mumkin. Chunki 100%lik tonirovka ko'rganlik uchun hech qanday javobgarlik belgilanmagan. Demak, yaqindagina bir jinoyat sudining qarorida ham tonirovka ko'rganlik uchun ruxsatnomasi bo'lgan, lekin 100% miqdorda tonirovka ko'rganlik uchun yo'l patrul xizmat xodimlari javobgarlikka tortishgan. Jinoyat sudi esa ushbu jarimani bekor qilib, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 126-moddasida hech qanaqangi javobgarlik yo'qligini va bemalol fuqaro, demak, ruxsatnomasi bilan 100%lik tonirovka ko'rishga haqqi bor ekanligini ko'rsatib berishdi. Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Zo'r TV telekanaliga yetib keldik. Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda transport vositalari oynalarini qoraytirishni 100%gacha mumkin degan mazmunda videolavha keng tarqalib ketdi va bu videolavhaga batafsil ma'lumot berish uchun bu yuzasidan raddiya berish uchun to'g'rirog'i Zo'r TV telekanaliga yetib keldik mana Muslimbek bilan birgalikda. Va ayni damda ushbu jarayon holat bo'yicha rasmiy va batafsil munosabat olindi. Bugun 19:40 da Zo'r TV telekanali orqali batafsil reportajni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Ijtimoiy tarmoqlardagi xabarlarni aniq tushunmasdan turib harakat qilmasligingizni so'rab qolamiz. Chunki agarda belgilangan me'yor va talablar buziladigan bo'lsa, albatta haydovchi yoki javobgar shaxs javobgarlikka tortiladi.